Assalomu alaykum, hurmatli ko'rmanlar. Uyg'ur axborot markazining haftalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Muhammad Azat. Tuvanda dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Frans 24-25 may Sharq Turkiston hujjatlarining orqasidagi akademik Adrian Zeniz nomli maqola e'lon qilib, doktor Adrian Zenizni tanishtirgan. Mazkur maqolada doktor Adrian Zeniz hozirgacha e'lon qilgan Sharq Turkistondagi lagerlarning va uning qamalganlarning soni, Uyg'ur ayollarining majburiy tug'mas qilib o'tilganligi, Uyg'urlarning majburiy emgak silinayotganligi to'g'risidagi bir qancha barcha dokladlarning Uyg'urlarning zulmining xalqaro iqtisodda paydo qilishiga, hatto Xitoyning mazkur masalalardagi tutumining o'zgarishida nihoyat zo'r rol o'ynaganligi dalillar asosida bayon qilingan. Mazkur maqolada ko'rsatilishicha, Xitoydagi uchurlarni favqulodda qattiq kontrol qilgan bir hokimiyatning jinoyatlarini fosh qilishda doktor Adrian Zeniz Xitoy doiralari o'zlari e'lon qilgan internetdagi xilma-xil uchurlarni to'plash orqali Xitoy doiralari inkor qila olmagandek darajada kuchli dokladlardan bir qanchani tayyorlashga muvaffaq bo'lgan. Al Jazeera to'ri 26 maydagi xabarda ko'rsatilishicha, garchi Amerika navbatda zehnini Ukrainaga tajovuz qilgan Rossiyaga markazlashtirgan bo'lsa-mu, lekin George Washington universitetida nutq so'zlagan Amerika davlat sekretari Antony Blinken Xitoyning xalqaro tartibga nisbatan uzun muddatlik eng og'ir tahdid shakllantirganligini bildirgan hamda Amerikaning Xitoyni cheklash strategiyasini e'lon qilgan. U mazkur nutqida shularni bildirgan. Garchi prezident Putin qo'zg'agan urush hali ham davomlashayotgan bo'lsa-mu, biz yanada uzun muddatlik tahdidga uchrayotgan xalqaro tartibga diqqatimizni markazlashtirishimiz kerak. Bu tahdid Xitoy Xalq Jumhuriyatidan kelyapti. Chunki Xitoy o'zining iqtisodiy, harbiy va texnik kuchi hamda tashqi siyosat orqali xalqaro tartibni o'zgartirishga urinayotgan birdan-bir davlatdir. Xitoy hozir 50 yil ilgari prezident Nixon ziyorat qilgan chog'dagi Xitoy emas. Kommunist Xitoy hukumatı Xi Jinpingning rahbarligida texmo mustabid, texmo o'ktam bo'lib ketdi. Xitoy yana Janubiy dengizda kengaymichilik qildi. Rayon tinchligi va xavfsizligiga, dengiz yo'li va sud erkinligiga buzg'unchilik qildi. Lekin biz Xitoy hukumatining o'z taraqqiyot yo'nalishini o'zgartishidan umid kutmaymiz. Shunga biz Xitoyni o'sishga olgan strategik muhitni qaytadan shakllantirish orqali o'zimizga tava echib etilgan xalqaro sistemamizni qurib chiqamiz. Bayden hukumatining strategiyasini mablag' silish, ittifoqlashish, raqobatlashishdan iborat 3 so'zga yig'inchoqlashga bo'ladi. Amerika Ovoz torining 27 maydagi xabarda ko'rsatilishicha, oldin qapta Sharq Turkistondagi 3000 ga yaqin begunoh mahbusning surati va boshqa aloqador uchurlarni o'z ichiga olgan Sharq Turkiston soqchi hujjatlarining oshkorlanishi sababli G'arb ellari Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bacheletning Sharq Turkistonda cheklimsiz ziyorat qilishini talab qilgan. Amerika Davlat ishlar mahkamasining bayonotchisi Ned Price bu vaqtda bu yangi xabar Xitoyning Sharq Turkistondagi jinoyatlarga aloqador faktlarni texmi ko'paytdi dedi. Va BBC qatorliq bir qator dongli xalqaro taraqqiyot tarafidan e'lon qilingan bu faktlarni qo'rqinchli deb sifatladi. Shundaqla Xitoyni qalaymaqon tutqun qilingan barliq lager mahbuslarini qo'yib berishga chaqirdi. Lekin aloqador mutaxassislar g'arblarning bu xil chaqiriqlardan sirt Ukraina tajovuz sababli Rossiya qaratgandek Xitoyga real unumga ega kuchli iqtisodiy jazolarni yurgizish ehtimolligining hali ham bakli tuban ekanligini. Shu sababli bu xil chaqiriqlarning Xitoy doiraligiga nisbatan ancha ko'p ta'sir bo'lmaydiganligini ilgari surishmoqda. Al Jazeera torining 28 maydagi xabarda ko'rsatilishicha, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Sharq Turkiston ziyorati davomida Xitoyning kishilik huquq tafsanchiliklarini surishtirmaganligi sababli tanqidga uchragandan keyin o'zining mazkur ziyaratining tekshirish ziyarati emasligini, ammo o'zining Xitoy doiralari bilan bo'lgan suhbatlarida Uyg'ur masalalarida duch kelayotgan muomillik bo'lgan andisini ifodalaganligini bildirdi. Kishilik huquq kuchish tashkilotidagi Sophie Richardson bu vaqtda Bacheletning ziyorati Xitoy hukumatining jinoyatlarini surishtirish emas, balki ularga yoqchoq bo'lish xarakterida bo'lib qoldi dedi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashini Xitoyning Uyg'urlar qaratgan jinoyatlarga aloqador dokladini tezdan e'lon qilishga chaqirdi. U yana Michel Bachelet cho'qim Xitoyning Uyg'urlar qaratgan jinoyatlarida mas'uliyati bor kishilarning javobgarligini surishtirish maqsadida haqiqiy tekshirish berishi lozim. Bo'lmasa uning ziyorati faqat Xitoy hukumatining kutgan yerdan chiqadigan tashviqot faoliyati bo'lib qoladi dedi. Al Jazeera torining 28 maydagi xabarda ko'rsatilishicha, Yaponiya, Amerika, Hindiston va Avstraliyadan iborat 4 davlatdan tarkib topgan bir rasmiy ittifoq bo'lmish 4 taraf bexatarlik dialogi Hind-Tinch okean rayonidagi davlatlarning haqiqiy manfaatiga kafolat qilish uchun o'zlarining dengiz nazorat qilish planini yo'l qo'ydiganligini e'lon qilgan. Tahlilchilarning bildirishicha, bu mazkur ittifoq Xitoyga qarshi turish jihatdan hozirgacha e'lon qilingan eng muhim tadbir ekan. Garchi 4 taraf bexatarlik dialogi mazkur planning tafsilotlarini oshkorlamagan bo'lsa-mu, ammo ismini oshkorlashni xohlamagan bir nafar Amerika amaldorining Angliyadagi pul muomala vaqt kezdiga bildirishcha, mazkur ittifoq savdo xarakterlik sun'iy amra qo'g'lash mulozimatlariga mablag' ajratib, Hind-Tinch okeanidagi davlatlarni dengiz aloqador istixborot bilan haqsiz ta'minlaydi ekan.
va buning turtkisida Hind Tinch okean rayonidagi davlatlarning Xitoyning dengizdagi harbiy va qonunsiz baliq tutish qilmishlarini nazorat qilish iqtidorini kuchaytirdi ekan. Xabarlarimizni ko'ngilingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.